Juda mazza mato, шёлк. Vazni menimcha 300 gramm. Mana buni tikilishini qaranglar. Albatta mana yoqasiga qo'l mehnati kiritilgan. Baraka topishsin. Juda chiroyli. Bemalol mehmonlarga ham, anavi yig'ilishlarda ham kiyib boradigan chiroyli, yumshoqqina matolardan biri. Istasangiz bemalol ko'tarib olishingiz mumkin. Menga mana shunaqa yenglar juda qulay. Ayniqsa baribir ayol kishi biza qayerqadir kirib borsak, baribir bunaqa yordamlashaverasiz, idish tovoq degan narsa bor. Ana bemalol qo'lingiz ishda, o'zingiz bo'lsangiz hammadan go'zalsiz. Judayam chiroyli.